professional ish yurituvchi yigitlardan tashkil topgan jamoa. Unutilmas daqiqalar. Nuri Studio bilan. Assalomu alaykum, hurmatli Nuri Studio obunachi. Bugun tabrik loyiha yetib keldik. Tabrik loyihamiz Batka kafeda bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum Nuri Studio obunachilari, Ravshonbek ablay muxlislari. Bugun Batka kafeyiga keldik. Shu Abdulla akamizning tavallud kuni bilan farzandlari Batka, Sardarbek, musofirda yurgan bolalar farzandlari, qizlari nomidan tabriklaymiz. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Shu Nuri Studio bilan birgalikda xudo xolasa kirib. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa kuzatib davom eting. Otamiz 100 ga kirsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'lanib, sizlar ham tabriklashingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu yerda chiroyli mebellar kelibdi. Surprizlar kutib olinglar. Navbat bilan o'zim alam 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 dardim qaran qaran qarayman alamga nafrat bilan o'zim alam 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 dardim qaran qaran qarayman alamga nafrat bilan o'zim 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 arzimaydi o'zingizdan dadam Abdullaga tabrik so'rab yashayman faqat qizlarimiz nomidan Batka kamingizni bildirmagansiz This is home.
Digirvanın başından su gelirdi başından. Digirvanın başından erkek yine aynalısın, aral yine aynalısın. Yüzüne yaşından, gözlerini yaşından. Oh,
Odam bor, dadasini davrida boy deganlar.